Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz kasb-hunar ta'limida ta'lim-tarbiya jarayonini tashkil etish va boshqarish. Rejadagi quyidagi savollarni ko'rib chiqamiz. Kasb-hunar ta'limida ta'lim-tarbiya jarayonini tashkil etish va boshqarishning o'ziga xos xususiyatlari. Kasb-hunar ta'limida ta'lim-tarbiya jarayonini nazorat qilishning maqsad va vazifalari. Kasb-hunar ta'limida ta'lim jarayonini nazorat qilish, kasb-hunar ta'limida tarbiya jarayonini nazorat qilish. Foydalanilgan adabiyotlar keltirib o'tiladi. Demak, foydalanilgan adabiyotlarni hammasi ishchi dastur bilan hamjihat tarzda o'quv adabiyotlarini hammasi elektron variantda va kitob variantida taqdim etilgan adabiyotlar bo'lib hisoblanadi. Demak, ta'limni tarbiyadan, tarbiyani esa ta'limdan ajratib bo'lmaydi. Bu sharqona qarash, sharqona hayot falsafasi degan Islom Abdug'aniyevich Karimovning fikriga qaratamiz. Demak, har qanday ta'lim jarayonini tashkil etar ekanmiz, albatta ta'lim jarayonini yakka holda o'zini mukammal tarzda amalga oshirish mutlaq mumkin emas. Demak, ta'limni tashkil etar ekanmiz, albatta uni tarbiyaviy xususiyatini ham ko'rib chiqishimiz, tarbiyaviy xususiyatini ham aks ettirishimiz bu o'qituvchining mahoratidan, o'qituvchining san'atidan dalolat berishini asoslashga xizmat qiladi. Va albatta ta'lim bilan tarbiyani bir-biri bilan hamnafas tarzda tashkil etishimiz, hamnafas tarzda ikkala jarayonni birdaniga boshqarishimiz bu bizning sharqona munosabatimizdan dalolat beradi. Har qanday ta'lim-tarbiya muassasalari ishining maqsadlari bir-birini taqqoza etuvchi uzviy aloqadorlikda amalga oshiriladigan ham ta'limiy, ham tarbiyaviy, ham rivojlantiruvchi maqsadlarni ko'zda tutadi. Demak, ta'lim-tarbiya jarayonini tashkil etar ekanmiz, biz har doim mana shu uchta bir-biriga uzviy bo'lgan maqsadlarni o'zaro aloqadorligini belgilagan holda ta'lim jarayonini boshqarishimiz va uni amalga oshirishimiz lozimligi ko'zda tutiladi. Demak, birinchi maqsad bu ta'limiy maqsad bo'lib hisoblanadi. Ta'limiy maqsad mavzu bo'yicha o'quv materiali mazmuniga ko'ra aniqlanadi. O'quvchilarda o'rganilayotgan obyektning muhim xususiyatlari, namoyon bo'lish shakllari haqidagi bilim va ko'nikmalar shakllantirilishi ko'zda tutiladi. Ana endi ta'lim maqsadi bilan tarbiyaviy maqsadning hamnafas yoritilishi natijasida tarbiyaviy maqsad o'rganilayotgan obyektni jamiyat va tabiat hayotida tutgan o'rni, manfaati uchun qanday ahamiyatga ega ekanligini ko'zda tutgan holda o'quvchi shaxsida shakllanishi lozim bo'lgan shaxsiy ijobiy xislatlar hamda fazilatlarni rivojlantirilishi ko'zda tutiladi. Demak, rivojlantiruvchi maqsad ikkala maqsadning aks etishidan kelib chiqqan holda, ikkala maqsadning birlashuvidan kelib chiqqan holda amalga oshiriladigan maqsad bo'lib hisoblanadi. Demak, talabaning o'zlashtirilgan bilimlari, olgan tajribasi, shakllangan odob-axloqi va shakllantirilgan shaxsiy fazilatlarni rivojlantirish bilan birgalikda uni mantiqiy fikrlash, shaxsiy fazilatlarini rivojlantirish, uning qobiliyatlarini shakllantirilishi ko'zda tutiladi. Demak, aynan mana bu uchta maqsad ta'lim va tarbiya jarayonini hamnafas tarzda boshqarishga va aynan ta'lim jarayonida o'quvchiga ham tarbiyaviy yondashuvni ham ta'limiy yondashuvni amalga oshirishni ko'zda tutadigan maqsadlar bo'lib hisoblanadi. Demak, ta'lim-tarbiya ishini albatta tashkil etishda va boshqarishda ularning yoshi va individual xususiyatlariga ko'ra tashkil etadigan bo'lsak, ta'lim-tarbiya jarayonidagi ana shunday ham individual ham tabaqalashgan yondashuv muhim masala bo'lib hisoblanadi.
va albatta ta'limni va tarbiyani boshqarishda maqsadga erishish biz uchun muvaffaqiyatli tarzda amalga oshiriladi. Ta'lim tarbiya ishida albatta quyidagilar hisobga olinmog'i lozim deb topiladi. Ta'lim tarbiya ishini yakka va jamoaviy shakllarni uyg'unlashtirish, har bir o'quvchining kuchli va kuchsiz jihatlarini hisobga olish, undan oqilona foydalanish va har bir o'quvchiga mos keladigan vazifalarni berib, o'z kuchiga ishontirish, o'quv masalalarining muammolilik, qiyinlik darajasini asta-sekinlik bilan amalga oshirish ko'zda tutiladi. Demak, ta'lim jarayoni bilan tarbiya jarayonini, ta'lim jarayonini boshqarar ekanmiz, albatta tarbiya jarayonini ham biz nazardan qochirmasligimiz ko'zda tutiladi. Tarbiya jarayoni bu inson dunyoga kelgandan to umrini oxirigacha davom etadigan jarayon bo'lib hisoblanadi. Ta'lim jarayoni esa bilim, ko'nikma va malakalarni shakllantiradigan jarayon bo'lib hisoblanadi. Demak, bu jarayon bir-biri bilan hamnafas tarzda uzluksizlikni ta'minlab beradi. Demak, Abu Nasr Farobi birinchi bo'lib ta'lim tarbiyaga birinchi bo'lib ta'rif bergan olim bo'lib hisoblanadi. Farobiy o'zining qarashlarida ta'lim degan so'z insonga o'qitish, tushuntirish asosida nazariy bilim berishdir deydi. Tarbiya esa nazariy fazilatlarni ma'lum hunarni egallash uchun zarur bo'lgan xulq normalarini, amaliy ko'rinikmalarni o'rgatishdir degan g'oyani ilgari suradi. Va albatta Abu Nasr Farobiy yana aytadiki, ta'lim degan so'z bu xalqlar va shaharliklar o'rtasidagi nazariy fazilatni birlashtiradi. Tarbiya esa shu xalqlar o'rtasida tug'ma fazilat va amaliy kasb-hunar fazilatlarini birlashtirish degan so'zdir degan fikrni belgilashga muvaffaq bo'ladi. Va albatta Farobiy ta'lim va tarbiyada va ularni boshqarishda birinchi bo'lib pedagogik jarayonga mana shu 3 metodni tatbiq etgan olim bo'lib hisoblanadi. Ya'ni birinchi rag'batlantirish, odatlantirish va majbur etish metodlarini ilgari suradi. Va har bir usul ta'lim tarbiya pravardida insonni har tomonlama kamolga yetkazish maqsadini ko'zlaydi. Farobiy aynan ta'lim tarbiyada rivojlantirish va rag'batlantirishni qanday nazarda tutadi? Ya'ni biz har qanday ta'lim jarayonida o'quvchini bilim va ko'nikmalarini shakllantirish uchun uni birinchi bo'lib rag'batlantirishimiz kerak. Demak, rag'batlantirish orqali uni darsga tayyorgarligini, o'zini xulq-atvorini to'g'ri nazorat qilishga biz odatlantiramiz debdi. Demak, odatlantirish yuzaga kelgandan keyin ba'zi bir negativ holatlarda yoki salbiy holatlarda yuzaga keladigan xatti-harakatlarni majbur qilish orqali uni bartaraf etishga muvaffaq bo'lamiz degan fikrlarni ilgari suradi. Demak, albatta tarbiya jarayonining xususiyatlari ta'lim jarayonini tashkil etishda o'zgacha bir xususiyatlarni o'zida aks ettiradi. Bu ta'lim jarayonining uzluksizligi, ta'lim jarayonining tuzumliligi, ta'lim jarayonining qarama-qarshiliklardan iborat ekanligi va ikki tomonlama aloqaga egaligi, ko'p qirrali xususiyatga egaligi va uzoq muddatli jarayon ekanligini ko'zda tutadi. Demak, ta'lim jarayoni bilan tarbiya jarayonining bevosita o'xshash xususiyatlarini ham biz topsak bo'ladi. Albatta, yosh avlod ma'rifatli kishilarning ma'naviyatini jon-jon deb qabul qiladi va ularning yaxshi o'g'itlariga amal qiladilar. Mehr-oqibatli, nomusli, oriyatli bo'lishga, izzat-ehtirom tushunchalariga rioya etishga harakat qiladilar. Demak, tarbiya jarayonida tarbiyalanuvchining ongigagina emas, balki his-tuyg'ularini ham o'stirib borish, unda jamiyatning shaxsga qo'yadigan axloqiy talablariga muvofiq keladigan xulqiy malaka va odatlarni hosil qilish lozim degan fikr beriladi. Demak, kasb-hunar ta'limida tarbiya jarayonini nazorat qilish, tarbiya jarayonida o'quvchi tushunchasi bilan bir qatorda shaxs tushunchasidan foydalanamiz. Demak, bu bilan biz tarbiya jarayoni avvalambor o'quvchining shaxs sifatida shakllantirishga qaratilganligi ko'zda tutilyapti. Tarbiya jarayonining asosi shaxsning ijtimoiy jihatdan qimmatli fazilatlarni shakllantirish